pedagogika universitetining tarix fakultetini tugatgan. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar uyushmasining a'zosi. Uning ijodidan kitoblar, ko'p kitoblar chop etilgan, bilasizlar hammalaring o'qiysizlar. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zining maxsus kanali bor. Assalomu alaykum, hurmatli qizlar, yigitlar, ustozlar. Mana bu maktab 28-maktab siz uchun qanchalik qadrli bo'lsa, men uchun ham shunchalik qadrli. Chunki 1985-yili xuddi shu maktabga birinchi sinfga qadam qo'yganman, birinchi sinfga kelganman. Va 95-yilga qadar mana shu maktabda o'qidim, shu maktabda ta'lim oldim, tarbiya oldim. Yillar o'tdi, yuragimning oxida qiz. Tushlarimga kirib chiqar gohida qiz. Baxt yo'liga o'xshab ketar maktab yo'li, sado bergil qaylardasan shohida qiz. Qo'zichoq tug'ilibdi kechasi. Voy qo'zichoq debdi uni ko'rgan egasi. Qo'zichoqning ranglari oq qora ekanmishmi? Bo'y bastiga qaraysiz, turishiga qaraysiz, bularning bari shu Sodiq boyning tushimi. Mehribon va shirin so'z, baxt taxtim shulardir. Katta bo'lsam albatta hajga olib boraman. Hurmat e'zozlar doim boshda olib yuraman. Dunyo turguncha turingiz. 100 minglarga kiringiz. Baxtimizga doimo sog'-salomat yuringiz. Musiqani balandroq qilgin, mazza qilib qo'shiq kuylaylik. Quborlarni chiqarib dildan Samarqandchasiga o'ynaylik. G'am tashvishni unutib bugun rohat olib, nir